Keyingi paytlarda Facebook ijtimoiy tarmog'ida bir g'azal juda aylanyapti. Ya'ni ko'pchilikni diqqatini tortdi, ko'pchilikni qiziqishini yo'qotdi va uni sharhi masalasida qiziqishdi va bu g'azal Xazoin ul Maoniy devoni, ya'ni Hazrat Alisher Navoiyning ushbu nomdagi devonlarining 4-chi qismida, ya'ni Favoyitul Kibar, keksalik foydalari deb nomlangan qismida 371-chi raqam bilan raqamlangan g'azal ekan va men bu g'azal bilan tanishib chiqdim va haqiqatdan men xursand bo'ldim. Xalqimiz g'azalxon ekan, ya'ni Xazoinul Maoniylik 2000 har bittasi 600 tadan g'azal bo'lsa, 4 ta devonda 2400 ta g'azal bo'lsa, shuning ichidan shunaqa bir ajoyib g'azalni topishibdi. Ma'nosi haqiqatdan deylik sharhchiga, shorihga bir qadar deylik izlanishga majbur qiladigan bir g'azal ekan. Lekin men komil ishonch bilan shuni ayta olamanki, Navoiyning asarlarini Navoiyning asari bilan sharhlash kerak. Navoiyning asarini sharhlashdagi birinchi manba Navoiyning o'zining asari bo'ladi. Shu ma'noda Hamsani Hamsa bilan, Lison Tayr bilan, boshqa asarlar bilan bir qadar tanishligim menga yordam berdi deb o'ylayman. Nazarimda g'azalni sharhlashda bu asqotdi. Kirdi tufroqqa hilol, ochdi to'lin oyga jamol. O'n to'lin oyining qirog'idan chu olding o'n hilol. Suv bilan sham uchini har lahza olding yorudi. Shulani garchi suv birlar ravshan etmak turmahol. Yilni tez aylabki o'tdin suv chiqarding turfadur, lekin tufrog'i aning ko'zlarga berdi iktihol. Yo'qdin etding bor hardam yuz masih ruhi bash, lekin un sirdin mujarrat barchasi javhar misol. Turfadur kim o't aro ikting nihol kuymadi, turfaroq kim ochdi gul garchi hadang erdi nihol. Ko'z alam to'lganda kim ko'z tutmak o'lmas juz alam, oni tutqil kim alam xaylini aylar poyimol. Bu g'azalning maqtayin matla xayol etgan kishi ey Navoiy shoyid etkay fahmi sen etgan xayol. Ya'ni mana shu oxirgi g'azalning maqtasiga diqqatingizni qaratmoqchiman. Yozyaptilar, bu g'azalni maqtasini, ya'ni oxirgi baytini matla, ya'ni boshlanish deb qabul qilgan inson ey Navoiy shoyatki sen nazarda tutayotgan fikrni tushunsa, deyapti Alisher Navoiy. Va bu narsa ma'lum bo'ladiki, demak Hazrat Navoiy bu g'azalni o'qiyotgan odam buni mazmunini tushunishda albatta qiyinchilikka duch kelishini o'zlari ham yaxshi tushungan ekanlar. Ushbu g'azalni sharhiga kirishdan oldin Alisher Navoiyning koinotning tuzilishi, yerdagi hayotning yuzaga kelishi va mana shu koinotda yer yuzida, yer kurasida va ro'y berayotgan voqealarni, kechayotgan tabiiy jarayonlarni qanday tushungani haqidagi ma'lumot bizga kerak bo'ladi. Alisher Navoiy aytadiki, bu yer kurasi olam. Navoiy olam deganda yer kurasini ko'proq nazarda tutgan. Va bu olam 7 qavat osmon bilan ihota qilib qo'yilgan. 7 qavat osmon yer kurasini qamrab olgani uchun ustunlikka ega. Shuning uchun 7 qavat osmonni 7 ta ota deb Navoiy tushuntiradi. Va 7 ta ota 4 ta onaga uylandi deydi. 4 ta ona bu 4 unsur edi. Ya'ni o'sha 4 unsur bu tuproq, deylik suv, olov va shamol. Havo, ya'ni shamol deganda shunga nazar tutiladi. Shu 4 unsur 4 ta ona sifatida 7 ta otaga turmushga chiqdi va ular 3 ta farzand ko'rishdi deydi. 3 ta farzand bu nima edi? Birinchisi kon olami edi. Ya'ni madanlar, deylik o'sha javohirlar, gavharlar, qimmatbaho toshlar, tog'larni tagidan qazib olinadigan javharlarni Navoiy alohida taqdim qiladi. Bu birinchi farzand deydi. Ikkinchisi nabodot olami edi, ya'ni o'simliklar. Uchinchisi hayvon, ya'ni tiriklik. Mana shu 3 ta narsa 7 ta ota va 4 ta onani o'rtasidagi deylik izdivoj, ya'ni nikohlanish natijasida bu yuzaga chiqdi deb tushuntiradi. Va mana shu ma'lumot Hamsani deyarli har bitta dostonning kirish qismida kelgan va bu g'azal aynan ana shu ma'lumotga, ana shu ilmga tayanadi. Navoiy bu yerda 4 ta unsur natijasida butun olamda ajoyib bir hodisatlar yuzaga chiqqanini ta'kidlaydi. Qarang, kirdi tufroqqa hilol, ochdi to'lin oyga jamol. Ya'ni tuproqni ichiga hilol, yangi chiqqan oy kirib ketdi va u to'lin oy bo'lib yuzini ochdi deyapti. Ya'ni bu yerda biz yangi oy chiqqanda qaraydigan bo'lsak,
u qandaydir xuddi yer tagiga kirib ketgandek bizga tasavvur uyg'onadi agar gorizontal jihatdan qarasak. Va qachondir u boshqa bir tomondan chiqadi, to'lin oy, 15 kunlik to'lin oy bo'lib chiqadi. Yoki tuproqqa kirib u paydo bo'ldi. Tuproq go'yoki oyni o'zining ichiga yutdi va uni to'lin oy sifatida chiqardi. Va 10 to'lin oyning qirog'idan chu olding 10 hilol deyshta Murod. Go'yoki mana shu osmondagi hilollarning har biri o'sha to'lin oydan kesib olingan bir bo'laklardir, deyapti. Bu yerda tuproq, demak o'sha birinchi unsur tuproqni bir sifat aytilyapti. Va bundan tashqari yana bitta gap bo'ladi. Bizni har bir inson tug'ilgan paytida, umuman yoshlik davrida hilolday go'zal bo'ladi, to'g'rimi? Va tuproqqa kirish uni nafsini sinishi. Nafsini sinib, hayot qiyinchiliklarini o'tkangandan keyin to'lin oyday porlab chiqadi. Ya'ni inson kamolotga erishadi. Shu ma'noni ham bu baytga yuklashimiz mumkin. Shu ma'noni ham tushunishimiz mumkin. Endi ikkinchi baytni qarang. Suv bilan sham uchini har lahza olding, yorudi. Shularni garchi suv birla ravshan etmakdir mahol. Shular bu nima? Olov, nur. Endi navoiy aytayapti. Sham turibdi, tasavvur qiling sham. Shamning uchini, shamning tepasini yo Allohim sen suv bilan olding, suv bilan kesib tashlading. Va mana shunday tez olov paydo bo'ldi, deyapti. Shamni ko'z oldiga keltiring, yonyapti, eriyapti, go'yoki suv oqyapti. Va aslida olov bilan suv bir-biriga qarama-qarshi bo'lgan holatida olovdan go'yoki suv paydo bo'lyapti. Aytayaptiki Navoiy, Allohim sen shunday qodir bo'lgan zotsanki, bir-biriga qarama-qarshi bo'lgan ikkita unsurni bitta joyga jamlab qo'yding. Endi keyingini qarang, yel haqida gapiryapti. Yelni tez aylabki o'tdan suv chiqarding. Yuqorida qarang. Suv bilan suvdan olov chiqayotganmidi? Endi bu yerda aytayapti. Allohim sen yelni, ya'ni shamolni shu qadar tez qildingki, endi shularning ichidan olovning ichidan suvni chiqarding. Boya suvning ichidan olov chiqayotgandi. Endi o'tning ichidan suv chiqib kelyapti. Bu nima? Osmonda demak shamol bo'ladi, bulutlar harakatga keladi, manfiy va musbat zarralar to'qnashadi, chaqmoq chaqadi va yomg'ir yog'adi. Go'yoki suv olovning ichidan suv chiqib kelyapti. Deyapti. Demak, bu nimani natijasi sodir bo'ldi? Shamolning tez esishi natijasi sodir bo'ldi. Agar shamol esmasa, bu bo'lmaydi-ku. Endi aytayapti, lekin tuprog'i aning ko'zlarga berdi ikki xil. Lekin shamol ko'targan, osmon ko'targan tuproq bu aslida osmonda u deylik, mana olovdan suv chiqargan bo'lsa, lekin uni tuprog'i ko'zlarga ikki xil, ya'ni surma tortdi. Ya'ni shamol o'z vaqtida ikkita vazifani bajaryapti. Tuproqni osmonga ko'tarib, ya'ni alohida bir vazifa, ko'zlarni ko'rish quvvatdan mahrum qilyapti va bundan tashqari olovdan suv chiqarib beryapti. Bu ham juda g'ayritabiiy holat. Yo'qdan netting, endi qarang, davomini eshiting. Bu yerda 4 ta unsurni, deylik, funksiyasi haqida gap ketdi. 4 ta unsur bir-biriga qarshi. Suv bilan olov chiqisha olmaydi. Tuproq bilan shamol chiqisha olmaydi. Tuproq og'ir, shamol yengil. Lekin bular Allohning qudrati bilan shu qadar bir-biriga tarkib topdiki, insonni aqli ojiz qoladi, bir-biridan biri ikkinchisi chiqib kelyapti. Endi aytayapti, sen nima deb o'ylaysan? Butun olamdagi hamma harakatlar faqat shu 4 unsurdan iboratmi, deyapti-da? Yo'q, Alloh taolo bu 4 unsursiz ham o'zining yaratiqlarini yaratishga qodir deb buni isbotni aytayapti. Yo'qdan netting bor, har dam 100 masih ruhi bas. Yo'q edi. Har lahzada sen 100 ta masih ruhi bas, ya'ni ruh bag'ishlaydigan tiriklarni yuzaga keltirding, tiriltirding, paydo qilding. Bu farishtalar. Lekin unsurdan mujarrad barchasi javhar misol. Lekin bu javhar misol bo'lgan bu ruh bas mahluqlaring bu 4 ta unsurdan mujarrad, ya'ni xoli. Endi bu dalilni qayerdan olding desangiz, Hayrotlar biror dostonini iymon bobini o'qisangiz, farishtalarga iymon keltirish kerak deb navoiy aytadi-da, farishtalarning sifatini aytayotganda Alloh taolo farishtalarni 4 unsurdan xoli qilib yaratdi deb aytgan. Ko'rib turganingizdek, buni yechimi Navoiyning dostoni o'zidan chiqyapti. Ya'ni farishtalarni yaratib qo'yding, ular unsurdan xoli, ularda na tuproq bor, na olov bor, na suv bor. Allohim sen shunga ham qodirsan. Demak, dastlabki 3 baytda 4 ta unsur haqida gap ketdi va Allohni unsurlarsiz ham o'zini yaratiqlarni yaratishga qodir ekanligi haqida 4-chi bayt xabar berdi-da, 5-6-chi bayt bir-birini to'ldiradi. Qarang. Turfadur kim o't aro ekting niholu kuymadi. Endi undan ham ajoyib bir narsani aytaman, yo Robbim, seni qudrating shu qadar ajoyib. Sen olovning ichiga bitta nihol ekding, deyapti. Olov yonib turibdi, uning ichiga nihol ekib qo'yding. Endi turfati shuki, ya'ni ajablanarli joyi shuki, bu nihol kuymadi. Endi qarang. Turfaroq dur kim, bu ajablanarli edi. Lekin bundan ajablanarlisi shuki, ochdi gul, garchi hadang erdi nihol. Bu nihol o'zi nayza edi, deyapti. Lekin nayza bo'lsa ham undan gul ochildi, deyapti. Bu umuman juda ajablanarli narsa.
savol tug'iladi. Olovni ichiga ekilgan nihol. U nihol o'zi nayza. Bu nayzadan gul ochildi. Nima bo'ldi deb o'ylasangiz, keyingi bayt buni ochib beradi. Ko'z alam to'lganda kim ko'z tutmak o'lmas yuz alam. Ko'zga alam to'lganda alamdan boshqa narsani ko'rishning imkoni yo'q deyapti. Ko'zga alamning to'lishi ko'z yoshning oqishidir. Shunda yuzaga chiqadiki, ko'z bu olov. Olovga kelganda hol kiprik. Bu kiprik Navoiyda ko'pincha hadang, nayza sifatida nima qilinadi? Tamsil qilinadi, tashbih qilinadi. Bu kiprikdagi gul kiprikka oqqan ko'z yosh hisoblanadi. Ya'ni aytayaptiki, ya Allohim, ko'zga sen mana shu alam to'ldirding, ko'z yosh to'ldirding va biz alamdan boshqasini ko'rmayapmiz. Oni tutqul kim alam xaylini aylar poymon. Endi Allohim, senga biz sen bizga shunday bir narsani tutkinki, ya'ni oni shu narsani tutkinki, endi bu alam xaylini, ya'ni alam qo'shinini bizni ko'z yoshimizni poymon qilsin, yo'q qilib yuborsin. Savol tug'iladi. O'sha Navoiy Allohdan so'rayotgan alamni, dardni, ko'zdagi ko'z yoshni ketkazadigan narsa nima edi? Bu Allohni jamoli edi. Ya'ni Allohim, sen bizga o'zingni vaqti kelganda jamolingni ko'rsatki va bu alam xaylini poymon qilsin. Bizni alamimiz tarqasin. Chunki Navoiyning ijodi boshdan oyoq, boshidan oxirigacha Allohni jamoliga erishishga da'vat qiladi insonni. Ya'niki, bu yo'lda to'siq bo'ladigan hamma narsadan g'olib bo'lgin deydi va qiyomatga borganda yorug' yuz bilan borgin, jannatga kirgin va Allohning jamolini ko'rgin deydi. Va mana shu yechim, mana shu butun koinotni yaralishi, undagi holatlar va oxirida, ya'niki, Allohim, sen bizga jamolingni ko'rsatgin, bu dunyodan o'taylik. Seni roziligingga borgan holatda deyapti-da. Endi unda o'qisangiz tushunish qiyin haqiqatan. Shunisi o'zi aytayapti. Bu g'azalning maqtayini matla hayol etgan kishi, ey Navoiy shoyid etki, fahmisin etgan hayol. Mana shu g'azalning oxirgi baytini birinchi bayt deb tushungan odam, seni g'azalingni tushunsa kerak, shoyad deb aytayapti. Mana shunda maqta nima desa, Navoiyni taxallus keltirgan baytni maqta deb qabul qilmaymiz, balki undan oldingi hozir o'qiganimiz. Ko'z alam to'lganda kim deb boshlanadigan misrani biz baytni biz birinchi qatorga qo'ysak, shunda ma'no ochiladi. Demak, Navoiy boyagi gap. Koinotning yaratilishi, undagi yaratiqlarni qay tariqa paydo bo'lganini aytayapti. Insonning yashashi alam chekishi va bu alamni ketkazadigan narsa Allohning jamoli ekanligini aytayapti. Bu haqiqatdan kodlashtirilgan, ya'ni har bir kod, bu kodlarni tagidagi ma'noni topish uchun esa Navoiy hazratlarini ko'proq o'qishga to'g'ri keladi. Valloh alam, meni fikrimcha g'azalda shunday ma'no bor. E'tiboringizga rahmat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.